3-chi bob. Eyso Mesih bilan birga tirilgan ekansizlar. Undaqda arishdagi ishlarga intilinglar. Eyso Mesih arishda Xudoning o'ng tarafida o'ltirdi. Sizlar bu dunyodagi ishlarga emas, balki arishdagi ishlarga bosh qotiringlar. Chunki sizlar bu dunyoga nisbatan o'ldinglar. Hayotinglar Eyso Mesih bilan Xudoning huzurida pinhondir. Hayotinglarning manbasi bo'lgan Eyso Mesih qaytib kelganda, sizlar uning bilan birga shon sharafda ayon bo'lsizlar. Shuning uchun o'zinglardagi bu dunyoga xos orzu-havaslarni, ya'ni jinsiy axloqsizlik, nopoklik, shahvoniylik, razil havas va oshko'zliklarni tashlanglar. Oshko'zlik butparastlikdan farqlanmaydi. Xudoning g'azabi mushundaq ishlarni qiluvchilarning beshiga tushidi. Burun sizlarmi bundaq orzu havaslar ichida yashab, razil turmush kechirgan edinglar. Endi bundaq yomon ishlarning hammasini tashlanglar. G'azablanish, ochiqlanish, yomon niyatli bo'lish, tuhmat qilish yoki adabsiz gap so'zlarni qilishdek yomon ishlardan yiroq turinglar. Shundaqla bir-biringlarga yolg'on so'zlamanglar. Chunki sizlar koni tabiatinglarni burunqi qilmishinglar bilan birga ko'rib tashlab, yangi tabiatga ega bo'ldinglar. Sizlar yaratuvchi Xudoning obrazi bo'yicha yengillanayotganinglarda Xudoga bo'lgan tonishinglar cho'nqirilishidi. Bu yangi hayotda bizning Yahudi yoki Yahudi emas, xatni qilingan yoki qilinmagan, madaniyatsiz, hatto yavoyi, qul yoki hur bo'lishimiz muhim emas. Muhimi Eyso Mesihdir. U bo'lsa hammamizning qalbididir. Xudo sizlarni so'yib, o'zimga otgan xalqim deb tanlagan ekan, rahim dil, mehribon, kamtar, muloyim va sabrchan bo'linglar. Bir-biringlarga keng qo'saq bo'linglar. Agar oranglarda bir kim sizlarning ko'nglingizni og'ritgan bo'lsa, uni kechiringlar. Rabbimiz sizlarni kechirgunidek, sizlarmi boshqalarni kechiringlar. Eng muhimi mehr muhabbatlik bo'linglar. Chunki mehr muhabbat bir-birimizni bog'lab mukammal inoqlikqa boshlaydi. Eyso Mesih ato qilgan tinch amonlik qalbinglarni boshqursin. Chunki sizlar bir tanning a'zolari bo'lib, bu inoqlik ichida yashashga chaqirildinglar. Hamisha Xudoga shukr aytinglar. Eyso Mesihning ta'limlari qalbinglardan to'liq o'rin olsin. Bir-biringlarga Xudodan kelgan barliq aql farosat bilan ta'lim beringlar va nasihat qilinglar. Minnatdorlikqa to'lgan qalbinglar bilan Xudoga zabr munojotlari, madiya naqshlari va muqaddas ruhning ilhomidan kelgan g'azallarni aytinglar. Mayli, sizlar nima danglar yoki nima qilinglar, hammasini Rabbimiz Eysoning nomining ulug'lanishi uchun qilinglar va Eyso Mesih orqali Xudo otimizga shukr aytinglar. Ey ayollar, Rabbimizga mansub bo'lganinglar uchun shuningga munosib holda erlaringlarga itoat qilinglar. Ey erlar, ayollaringlarni so'yinglar, ularga qattiq muomala qilmanglar. Ey bolalar, har qanday ishda ota-onanglarning so'zini anglanglar. Chunki bu Rabbimizni xursand qiladi. Ey otalar,
farzandlaringlarga bo'lgan muomalada ularning nafratini qo'zg'ab qo'ymanglar. Undaq qilsanglar, farzandinglar tushkunlashib ketadi. Ey qullar, bu dunyodagi xo'jayininglarga hamma ishda bo'ysuninglar. Buni ularni xursand qilish uchun faqat ularning oldida emas, balki hamisha chin qalbinglar va Rabbimizga bo'lgan cho'nqur hurmatinglar bilan qilinglar. Har qanday ish qilganda jon dil bilan qilinglar. Buni odamlar uchun emas, Rabbimiz uchun qilgandek qilinglar. Esinglarda bo'lsinki, Rabbimiz o'z xalqiga berishga va'da qilgan mirosni sizlarga in'om qiladi. Chunki sizlar haqiqiy xo'jayininglar, Rabbimiz Ayso Masihga xizmat qilyapsizlar. Mayli, kim bo'lishidan qat'iy nazar yomon ish qilsa, qilgan yomon ishiga yarasha Xudoning jazosiga tortiladi. Chunki Xudo hamma insonlarga o'xshash muomala qiladi.